Assalomu alaykum hammaga, kun xayrli bo'lsin, azizlarim. Vipra Hair shampunlarini sizlarga tavsiya qilaman, chunki buni adashmasam bir 3 oy oldin menga sovg'a qilishgandi. Hozir esa mana o'zim qayta buyurtma berib olib keltirdim, chunki shampun mana eng zo'rini hozir sizlarga ko'rsataman. Mumiyolik mana shampuni, bu judayam mana shu питать qiladi. Undan tashqari mana shu soch to'kilishlarini 100% oldini oladi, yangi sochlar o'sib chiqishi, xullas judayam barcha muammolarga bartaraf etiladigan. Va undan tashqari mana mumiyolik spreylari bor, soch uchun yaltiratadi, zo'r qiladi. Va hozir sizlarga, hurmatli ayollar, buni sovuni ham bor. Eng zo'ri mana shu narsalardan, mumiyolik, xullas tarkibidagi mumiyo bor narsasini bemalol xarid qiling, qizlar. Mana Vipra Hair bu yerda uncha ko'rinmayapti, lekin отметка qilyapman, chunki rostdan ham foydasini ko'rdim, bildim. Mana 3 oydan beri ishlatib, mana endi sizlarga tavsiya qilyapman. Azizlarim, omon bo'linglar, tavsiya qilaman.